Yo, salom hammaga do'stlar. Hozirgina Charles Oliveira va Dustin Poirier jangi yakun topdi. Ushbu videoda bu jangning kichik tahlilini qilamiz. Bundan tashqari, bu videoning oxirida jangni to'liq HD versiyasini qayerdan ko'rishingiz mumkinligini aytaman. Tezkorlik uchun bitta dahshat like, men bo'lsa boshladim do'stlar. Video Ajinxbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. Birinchi raund ikkisi ham stoykada jang qildilar. Oliveira hamma tajriba bo'yicha tirsak qo'llar bilan ishlashga harakat qilardi. Dustin Poirier bo'lsa, raund boshidayoq o'zining zarbasi bilan Oliveirani turtib yuborgani uchun u hatto yiqilib tushdi. Dustin aniq ikkitaliklar kombinatsiyalar bilan ishlardi va uni zarbalari Oliveiraga juda ham qattiq tegayotganligi sezilardi. Ba'zi bir qiyin vaziyatlar bo'ldi. Dustin Oliveiraga yaxshi tushdi va uni yo'q qilishga ozgincha qoldi. Ammo Dustin erkakning ishini qildi. Oliveira orqaga otib qolganda uni turg'izdi va stoykada jangni davom ettirishdi. Bundan tashqari Oliveira birinchi raundda takedownga harakat qildi, ammo bu narsa o'xshamadi. Ikkinchi raundda Oliveira stoykada jang qilish unga katta tavakkal ekanligini tushundi va o'zining ishiga o'tdi. Dustinni takedown qildi. Raund oxirigacha unga ground and pound qildi va juda ham qaltis tirsaklar bilan zarbalar berdi va raqibga maksimal tarzda zarar yetkazishga harakat qilardi. Bu vaziyatda Dustin afsuski hech nima qila olmadi. Uchinchi raundda ham Oliveira zahvatga o'tdi. Birinchisi hali o'xshamadi, keyin Dustin orqasiga o'tdi, belini oldi, gardni yopdi va tepadan bo'g'i boshladi. Men to'g'risi bu narsa o'xshamaydi deb o'ylagandim. Yo'q, sen orqangda Oliveira bo'lsa, albatta bu narsa o'xshaydi. Oliveira Dustinni bo'g'ib qo'ydi. Dustin taslim bo'ldi, taqillatdi va Oliveira kamarini birinchi marta himoya qildi. Albatta do'stlar, bu jang haqida o'zingizlar fikringizni bildiringlar. Siz kutgandek jang bo'ldimi? Siz kim g'olib bo'ladi deb o'ylagandingiz? Ellikta Oliveira haqiqatan ham chempion nomiga 100% arziydi va shaxsan men bundan juda ham xursandman. Chunki ikkalasida ham juda ham qiyin yo'l bo'lgan va Oliveira qanaqa yo'lni bosib o'tganini hisobga olsak, menimcha hattoki Dustin Poirier muxlislari uning uchun juda ham xursand bo'ldilar. Do'stlar, janglarning to'liq HD versiyasini Dahshat MMA rasmiy Telegram kanalimizga tashlayman. Pastda ssilka yoki ekraningizda Dahshat MMA deb Telegram qidiruv joyiga yozsangiz, kanalimiz chiqib keladi. O'tga o'tib obuna bo'lib kutinglar, 1 soat ichida u yerga hamma janglarni tashlayman. U yerda hozir 12,300 ta obunachi bor, feklarga adashib qolmanglar. Hammanglar o'sha yerda kutaman.